Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. 23 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi Osiyo Kubogining 2-yarim finali yakuniga yetdi. Unda O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi Yaponiyalik tengqurlarini 2-0 hisobida mag'lub etdi. Dastlab vakillarimiz Jasur Jaloliddinovning 60-daqiqada kiritgan super goli evaziga hisobni ochdi. Jaloliddinov jarima maydoni tashqarisidan to'pni Zion Suzuki darvozasiga mixlab qo'ydi. İkinci taym so'ngida Husayn Norchayev birga-bir vaziyatni unumli foydalanib, farqni ikkitaga yetkazdi. Uchrashuvdagi barcha gollarni Milliy bom Telegram kanali orqali kuzatishingiz mumkin. Kanal manzili kommentariyada. Shu tariqa olimpiyachilarimiz final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Endi hal qiluvchi bahsda Timur Kapadze shogirdlariga Saudi Arabistoni raqiblik qiladi. Voqealar rivojini Milliy bom kanalidan kuzatib boring. Sog' va salomat bo'ling.